Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana biz hozir mana shu komplegimizni sotdik. Mana shu komplekt, mana ko'rishingiz mumkin. Terlatma, chiligi yostiqcha, jugan, ayil, uzangi, uzangi ip, tortqi, bitta otga kerakli komplekt. Paylangan universal ot egar mana. Mana shu ko'rib turgan komplegingizni, aziz do'stlar, 2 300 000 so'mga baraka bo'ldi. Samarqanddan Buxoroga доставка qilyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, mana shunday komplektlar ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilinglar. Mana shunday universal ot egarlar, bitta otlik komplegimiz 2 300 000 so'mga Buxoroga mana доставка qilib beryapmiz. Xudo xolasa, obunachimiz olib, foydalanib ishlatsinlar mana. Baraka topsinlar mana. Полный. Bitta otga kerakli narsalari mana. Bitta ayil, uzangi, uzangi ip, chiligi jahaldiriq, chilgi jahaldiriqlarni eng palosli, kiygizli qalinidan, terlatmani ham qalinidan berdik.